sizlar hozir ro'za tutib yuribsizlar o'zlaringizga uncha bilinmaydi lekin aslida haligi gap insoniyat tarixidagi eng buyuk ishni qilmoqdasizlar eng sharafli ishni yuzaga chiqarmoqdasizlar insonni insonligini yuzaga chiqarish yo'lida xizmat qilmoqdasizlar insonni robbisi oldidagi bandalik alomatini namoyon qilish ishida qatnashmoqdasizlar ana shuning uchun bu oyni g'animat bilishimiz bu oyda ko'proq ibodat qilib gunohlarimizni mag'firat bo'lishiga savoblarimizni ko'payishiga hislatlarimizni yaxshilanishiga sabab bo'lish kerak ro'za insonda sabr malakasini ziyoda qiladi mehr shafqat marakasini ziyoda qiladi bevo bir bechoralardan imkoni oz kishilardan xabar olish ularga yordam berish mehr shafqat ko'rsatish ishlarini demak aynan ramazonda qilinadi bir birlari bilan do'st birodar bo'lish urushib qolganlarni yarashish holatlari hammasi ramazonda bo'ladi qo'yingki ramazonni xayri ko'p barakasi ko, ko'p yaxshiligi ko'p bularni hammasidan biz unumli foydalanishimiz kerak